Barchaga salom. Hafta davomidagi eng shovshuvli hamda qiziqarli yangiliklar bilan efirda NTV News dasturi. Sizlar bilan ekran qarshisida Dilafruz. Endi Rossiyaga vizasiz tartibda borgan fuqarolarning Rossiya Federatsiyasi tomonidan barmoq izlari olib qolinadi. Endi kech qachon birga bo'lmaymiz dengizlarning bo'yida. Rossiya Ichki ishlar vazirligi vizasiz kelgan chet el fuqarolarini majburiy rasmga olish hamda daktiloskopiya, ya'ni barmoq izlarini olishni rejalashtirishmoqda. Bu ma'lumotlar mustaqil davlatlar hamdo'stligi uchun o'ylab topilgan maxsus qonun asosida amal qilmoqda. Saudiya Arabistoni poytaxti Ar-Riyod shahrida Future Innovative Business Forumida yangi bir loyihaning taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Anjumanda inson ko'rinishidagi gapiruvchi robot taqdim etildi. Everything is going extremely well. Do you like talking with me? Yes. Sofiya laqabli robot ayollarga xos ko'rinishda ishlangan. Ahamiyatli tomoni shundaki, Sofiya fuqarolik maqomi berilgan birinchi robotga aylandi. Sofiyaga fuqarolik berishi mega shahar qurilishi loyihasining ibtidosi hisoblanadi. Uzoq muddatli tanaffuslardan so'ng Manchester Unitedning yulduzli futbolistlari bo'lmoq Zlatan Ibrahimovich hamda Paul Pogba asosiy tarkibga qaytishdi. And we're down we go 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 Lambada Zlatan Ibrahimovic og'ir jarohatni olgandan so'ng doktorlar 9-10 oy davomida futbolga qaytishni taxmin qilishgandi. Biroq jiddiy jarohatiga qaramay futbolist 2 oy oldin tartibga qaytadi. Hafta davomida to'plangan eng qisqa ma'lumotlar hozircha shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Dilafruz bo'ldi. Keyingi haftaga qadar uchrashguncha.